Barchangiz ya salom alaykum sizlar bilan. Har doimgidek O'zbek boxing kanalida o'sa bikin kidorligimiz hamyurtimiz professional bokschi Bektemir Meliqo'ziyev haqida qisqacha ma'lumotlarni berib o'tsam. Xabaringiz bor, hamyurtimiz navbatdagi jangini o'tkazish uchun Amerika Qo'shma Shtatlariga jo'nab ketdi. Tez orada Xudo xohlasa bo'ylari bo'lib o'tadi. Bu haqida o'zi shaxsan Instagram sahifasidan ma'lum qilgan. Mana shu videomni ko'rib bilib olishingiz mumkin. Videolarimizga yoqqanmiz like bosing, kanalga yangi bo'lganlar mana shu yerda qizil podpisasi qo'ng'iroqchani bosing. Kanalimizdan biz videolarni boshladik. Agarda kanalimizga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya hamda like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmasi ham yodingizdan. Xudo xohlasa mana Amerika Qo'shma Shtatlariga yetib kelib, mana patga to'pgan boshladik. Xudo xohlasa yaqinda bo'ylarimiz bo'ladi, yangi bo'ylarimiz. Saperniklar aniq bo'lsa, albatta barchalarga xabar beramiz. Biz tayyormiz.